Assalomu alaykum, hurmatli qush ishqibozlari, YouTube'dagi «Поддержать» sayroqi mo'jizalar kanalining foydalanuvchilari. Доброго здравия, дорогие любители птиц, уважаемые пользователи нашего YouTube канала «Поддержать». Har bir kunning o'z imzosi bor. Bugungi kunimiz imzosi 3-iyul 2021-yil yaldagi shanba tongi. Bugun Toshkent shahridagi ob-havo ancha yuqori. O'zi bir necha kundan beri juda isimoqda, havo harorati juda ko'tarilmoqda. Plus 36 bugun. Сегодня 3 июля, очередное субботнее утро. Мы находимся в ташкентском птичьем рынке. Сегодня в Ташкенте довольно-таки жарко. С утра в 9 часов плюс 36. Bugun ham siz bilan birgalikda qush bozorini sayr etish niyatidamiz. Oxirgi payt olayotgan tasvirlarimizda hamma mavzular mushtarak, ya'ni umumiylashtirganmiz. Nazarimda qabul doirasi uchun ham shu ancha qulay. Сегодня тоже решили прогуляться по ташкентскому птичьему рынку. Darvoqe, ko'pchilik Toshkent shahridagi qush bozorini manzilini so'rashadi. Biz izohlarda qoldiramiz ko'pincha manzilini. Toshkent shahri, Olmazor tumani, Qoraqamish dahasida joylashgan qush bozori. Atrofdan so'ralsa hamma aytib beradi. A'lo to'yxonasiga nisbatan yaqinroq joyda joylashgan. Birgalikda sayrimizga taklif qilamiz. Добро пожаловать. Bozor darvozasidan kirdik. Assalomu alaykum. Xo'p. Quyonlarni ham so'rab turishadi. Quyonlar. Izzatilla birga aylanaverasizmi? Doimiy hamrohimiz Izzatilla. Bugun ham birga tushdik. Hozir Olimjon ham yo'ldalar. Qolgan do'stlarimizni ham uchratarmiz, xudo xolasa. Qaysi? Ha, buni bir o'tgan safar ham bir ko'rdim, bir necha hafta oldin. Nech pul ekan bu? 300 ming so'm ekan narxi. $30. Ya, chiqib ketdi-yu. Ya, quyon qochyapti. Ha. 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 Ha, bo'ldi. Joyda bo'shatishim kerak. Bo'pti. Tipratikonlar yana chiqibdi bozorga. Chiroyli quyon ekan. Nech puldan bu? $10 bu. Nima deydi buni nomini? O'tgan kuni ko'rib qoldim. Ha. O'tgan hafta tushuvdim. Nimani syomka qilman? Mushulani olganingiz. Ha, mushula bilan gaplar. Bilaman endi. Bilaman, ha. Mana zarg'aldi, ha, Izzatilla? Ha, boshqacharoq, ha, bu. Va alaykum assalom. Shu spinninglarni ham so'rashuvdi bir hozir. Assalomu alaykum. Shularni narxini e'tibor olasizlarmi? Eng uzuni nech pul? Aha.
Nechi metr? Mana 6 metrli spinning 80 ming so'm, 8 dollar, 6 metrovый. 75 nechi metr? 360. 75 ming ekan. Aha. 270 70 ming. Aha. Oho, ragatkalar. Ragatkalar qanchadan? Ha, 12 ming ha bu. 10 dollar. 12 ming. Xo'p, pastroqqa tushamizmi bizlarmi? Yo, bitta bedanaga ham o'tib ko'ramiz a. Kepek qurt qanchadan ekan? Salom. Kepek qurt kilosi 150 ming so'm. Kilogram 15 dollar. Xizmatga do'stim. Hammasini qo'ying mana burchaga bemalol. Maza qilib olmayman Bu oylikni keyin oylikni yer beradi. Ha, bo'ladi. Oyli yig'ib beraman deyapsizmi? Zadala. Sayroqqa berdim. Nech pul? Bu 50 ming dollar. Aha. Bu o'tgan yilnikidir, yo shu yilmi? Yo'q, bu yilniki. Bahor, Navro'zda. 50 ming so'm ekan. 5 dollar. 5 dollar. Mana tatalda. Ha, ovoravering bizani. Bu nech puldan? Bu 50 ming. Bu ham 50 ming. Assalomu alaykum. Ko'raman bilan. Aha. Oqsoqollarimiz bedana ishqibozlari. Rahmat, umringlar uzoq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat, sizlarga ham muvaffaqiyat. Qani, assalomu alaykum, sizlar? Ha, qani. Bozorda non beraylik. Mana, qizil oq. Ha, qizil ranglari ko'proq, ha? Bu og'zidan nimani bilishimiz mumkin? Xudodan boshqa bilmayman. Ko'rinishiga qarab sayroni bilib bo'lmaydi, ha? Ko'rinishiga qarab o'zi bilib bo'lmaydi sayroni, ha? Bu valuit bozori eng yirik. Buningiz nech pul? Ha, bu 10 dollar ekan. 10 dollarов. Красивый перепел. Крупный. Yirikkina ekan. Rahmat. Mana. Yo, bo'ldi, ichib oling. Yog'ochlarga ilib qo'yiladi. Assalomu alaykum, Husomin aka. Siz o'msiz, charchamang. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Bugun ham olib chiqdingizmi? Oq daraxt ekan-a bu. Bu Bahrom akam shogirdlariniki, bizaniki bu yoqda ustasi kelish kerak, o'shalar bola o'tiribman. Ha, zakaz bor edi. Buxoroga, G'ayrullo degan kelish kerak. Aha. Endi o'yga keladi, Qozog'iston. Buxoroy sharifga ekan. Bu o'riydan a? Zo'r, chiroyli asal, baquvvat. Bu ebonit. Qatl tutadi ular. Zo'r. Rahmat, Husomin aka, rahmat. Bir aylanib tushdik. Bedanalar ko'p bugun bozorda. Hormang umijon, siz o'msiz, charchamang. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum, siz o'msizlar o'zingizlar yigitlar? General keladimi? Mangami? Salomat bo'ling, siz o'msizlar?
Bu tovuqni jo'jasimi? Tovuqni nimani jo'jasi? Ha. Meyorlariga. Hayron bo'ldim, bedanani ochiryapsizmi shu yerda deb. Aha. Ichib ko'ring. Nima ekan? Bu men bilmas ekanman. Yigit choy ekanda, karkade degan. Jigari bilan pochkani tozalar ekan. Misrli choy ekan. 10 soatdan keyin qumni tushirdi menda. Xo'sh. Davleniyasi balon bo'lsa, Aha. past bo'lsa issiq ichar ekansiz. Aha. Past bo'lsa issiq ichar ekansiz. Xuddi namatiga o'xshaydi. Olchaga o'xshaydi. Ya olchani ham, namatini ham eslatyaptim. Ozgina shakar qo'shib. Qo'shana ichdim, 10 soatdan keyin osh tushib yubordi. Bo'ldi, proba qildim men. Men dorimni ichgan edim, hozircha nima, ozgina bitta qo'plab qo'ydim. Xo'p, buni siz idishingizmi? Yerimizniki. Ha, bo'ldi. Hisobimdagi men dorimni ichuvdim-da, ko'p icha olmayman hozir. Ta'mi yoqimli. Shakar qo'shgansiz, ha? Bo'ldi, zo'r. Namati bilan olchani ta'mi. O, juda ham katta. To'rqovoq. Gramadniy to'rqovoq. Nech pul ekan bu qapas? Ha? Qancha? 150 ming. Ha. 150 ming so'm ekan. $15. Толстостенный. Bu nechchilik hisoblanadi? 1.20? Maksimum ha bu. 1.20. Ya'ni 120 santimetr. Bu abadok. Mana bu nuqtadan aylantirib kelganda yana shu nuqtagacha o'lchanadi. To'rqovoqlar odatda shunday hisob qilinadi. Hajmi 120 santimetrов. Ободок. Очень крупный песик. Bu bedanalarni so'ramadim narxini? 30 mingmi? 30 ming so'm ekan. Bu $3. Zadirlar isib ketmadingizmi? Yo'q. Pastga ham tushamizmi? Ha, oyna qo'yib qo'yishdi. Ha, u yog'iga. Ha, ta'mirlash ishlari bo'pti-da. Kepek qurtlar ham suvda vijillab yotibdi. Yuring zadirlar. Tashiyman deydi bekor. Kelinglar, mana ey. Nech pul ekan bu? 150 ming so'rayapmiz. Kelinglar, mana ey. Minib ketasizlar bemalol. 150 ming so'm. $15. Sizlarga arziydi. Rasmlarni olib kelgan ota-onalarni. Assalomu alaykum. Qanchadan kepek qurtlar bo'lgan? 15 ming. 15 ming so'm. Uzr. Havo harorati juda issiq bo'lganiga hamma soya salqinga o'tgan. Ta'mirlash ishlari bo'pti bozorda. O, qochdi shekilli. Qochishga harakat ham qilyapti. Ta'mirlash ishlari oyna o'rnatilibdi. Zarg'aldolar. Voy, bu qora shaqshaq polaponlari. Katta bo'lgan. Hofizlar.
Qani? Oho. Bitta gnezdo bo'lsa kerak menimcha. Видимо, выкормыши черных дроздов. Pastda ham bor menimcha, zatillar. Mazza qilamiz. Zofobus, assalomu alaykum. Bugun qanchadan bo'ldi? 250 ming so'm 1 kilo. Pasorit. Malenький пошесяк. Aha, hop. Qiziqarli konstruksiyalar. Ha? Shunga qo'nganda bu mexanizm ochilib ustidan tushadi. Romlar o'rnatilibdi. O, bu yoqda oldin temir panjara bo'lardi. Раньше здесь металлические ограждения были. Сейчас установили стеклянную стену. О, уже совсем и вид другой. Салам алейкум. Вот это борт. Это балан. Assalomu alaykum. Qaysi biri sayravotdi? Zapis qo'yib qo'ydingmi? Ha. Qo'shilib yetadi. Bo'yda yetyapti. Kesim bo'lganiga zapis qo'ydim. Mozambik yuroklari va kulrang yuroklar, Afrika qushlari. Sovuq sevar qushlar ancha isib ketgan. Savalar, gibridlar, formeli yigitlar. Endi kimga yoqadi, kimga yoqmaydi. Sayroqi moyqutdan bor ekan. Bu nech pul ekan? Slavka bilaman. Ha. Chiroyli qushlar. Bu yoqda zarg'aldola ekan. Assalomu alaykum, xormanglar. So'ngsa. Bu o'sha payt tutganlaringiz-a? Yo'q, bu yangi partiya. Yaqinda ushladingizmi? Bu Turkiya. Bu bolalar nima bo'ladi bularni? Qolib ketgan. Katta bolalar. U yoqda. Bolalar yo'qda-yu.
Narlari bu yoqda. Bunaqa payt o'z tutmasligi kerak. Ana bu bog'da ham yetish kerak. Shu chetni tutmaydi, tutgan. Achinarli holat. Masih boleh kan interview ani mana? Ya, Rames. Bular Bahodir akam qushlarimi? Bahodir aka qormi? Assalomu alaykum. Siz o'misiz Bahodir aka? Rahmat. O'zingiz qalay? Bahodir aka bu siznikimi? Yo'q. Sizlarniki emas, ha? Bu. Ha, siz tutganmisiz Bahodir aka? Bahodir aka, aka, bunaqa payt ushamanglar, iltimos. Men ushamayapman. Yo'q, men kinoga olmayapman. Sizdan so'rayapman. Aldadinglarmi? Kim tutgan? Mammas deyaptilar-ku. Yo'q. Gap brakonyer deyishda emas. Olimjon xormang, assalomu alaykum. Tushunsiz? Yo'q, gap brakonyer deyishda emas. Endi bular hozir jo'jalarni katta qilayotgan payt. Modalar qolib ketdi. Insof yo'q, insof yo'q. Yo'q, modalar qolib ketgan u yoqda, narlar tutilgan. Yo'llarida sheriklarimi? Yo'llar deydi, zominli bo'ladi. Qaysi? Bularmi? Otlarmi? Otlari? Otlar. Uzr, yaxshimisiz? Bularni siz olib kelganmisiz? Ha? Qush tutmaysizmi? Tutmayman deyaptilar-ku qush. Maya qarang. Sizdan iltimos, bunaqa payt tutmanglar. Bizga ushlab beradigan bolalar bor. Yo'q, xo'p, sizlar olmanglar, mana o'zingizlar o'ylanglar, mana hozir iyul. Bularni polaponlari bor. Mana sizlar narlarni olib kelgansizlar, oilalar qolib ketgan u yerda. Modani o'ziga qiyin-ku, ozginasi. Yo'q, siz zominlikmisiz? O'sha yerda o'q qilishadimi? Ularga aytmaysizlarmi? Tutmalaring bunaqa payt. Hozir o'zi payti emas. Yo'q, o'sha o'g'i payti emas-da, o'shaning uchun men aytyapman. Ozgina asriylik, o'zimizning narsalar, o'zimizning qushlar-ku bular. Qarang, qancha. Biror narsa deysizmi olimjon? Nima deyman, doktor? Bir narsa deng endi. Vaziyatga izoh bering. Vaziyat nima deysiz so'radi, aka? Ko'rib turganinglarda shu, hozir bolalarga sezon paytda hammasi qirib yotishibdi. Endi hammasiga javobini narigi dunyoda beradi-da, bu dunyodan kim so'raydi bulardan? Endi o'sha nazorat yetarli darajada emas. Bir bozorda reyd qilinadi. Umuman yo'q. Bundan bir necha oy oldin bitta reyd qilindi. Shu bilan bo'ldi. Mana hozir iyul oyi, qushlar ko'payadigan payt, lekin yovvoyi qurq-qo'rq qushlar bozorda to'lib yotibdi. Bulbul bo'ladimi, moy bo'ladimi, tiqilib yotibdi. Iltimos, shuni e'tibordan chetda qoldirmanglar. Alloh insof bersin. Avvalambor o'zimga qolaversa qolganlar ham hammasiga. Rayskiy muxalovka ham bor ekan.
modasi menimcha. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, hurmatli qush ishqibozlari, kanalimiz foydalanuvchilari. Juda ham ko'p qushlar, qurtxo'r qushlar xarob ahvolda. Biror bir izoh berish ham qiyin. Bu tomon kanareykalar. Markaziy qismi oftob tig'i ostida, hamma salqinga o'tgan. Juda chiroyli qushlar ekan. Zo'r. Bozorning u qismini ham bir kuzatamiz. Qafaslar. To'rt qushlar orqali narigi uchiga chiqamiz. Qo'lingizga saqol bersizlar, tushunsiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Telefon jamoat. Sağ olun. Hormi, assalomu alaykum. Mana vitaminlarning asosiysi mana bitta. Xo'p. Mana nomerlari mana bular. Xo'p, mana vitamin qiziqtirsa. Mana. Da. Guldalar. Risovkalar bular. Bular ham chiroyli kirim qushlar. To'rt qushlar u darajada ko'p emas bugun, negadir. Что-то попугайчиков не совсем много сегодня.
bugün arayam çıktı o. Assalomu alaykum. Mayli, shular olsan. Sizlar o'zinglar? Ana sizga gapiryapti. Ana. Bilyapti-da. Ha, ekranga chiqaman deyapti. Nech pul ekan? 2,5 ming. 2,5 ming dollar ekan. 2,5 dollar. Chiroyli. Nechta so'z biladi? 4 ta hozircha. Alo deyapti. Aha. Men avdi bir. Ha, mushuk ham bo'ladimi? Shu ham bo'ladi. Bu nara? Chiqadi. Ha, mevlayapti. Bog'ni yaxshiladi. Telefoningizni qayerda turasiz? 97 ming. Alif gapir, alo degan. Bu çok iyi değil ekan. Shuni jo'jaku hali. O'zimizda ochirilgan. Kelgan. Buni to'liq nomi nima deydi? Hali o'zini otimi seni желтый ara. Bo'ldi, aka. Sini желтый ara ekan. Rahmat, sog' bo'ling. O'sha rasmi olsam bo'ladimi? Formanglar, yigitlar. Bu nech puldan kakadu? Ha, bu yoqda. Qanchadan qilsanglar? 1,5 ming dollar ekan kakadu. Sizlarga qanchadan? Nech puldan? 250 dollarmi? 350 dollarmi? Anaqa YouTube'ga ol. YouTube'ga. Pepsi desa. Mayli, sog' bo'ling. Ha, sotildimi bu? Yo'q, sotishyapti. 1,5 ming dollar ekan. 1,5 dollara. 1,5 tысячи. Nech pul ekan bu? O'tgan. Nech pul? Nech pul ekan? 1,800. Ha, 1,800 ekan. So'z biladimi? 5800. O'zini tanasini, patlarini rangiga mos idishga topibdi. Ben So'kmalaring.
Bu uzun dumli qarqinoq. Длиннохвостый сорокопут. Xarob holatdagi qora shaqshaq. Mayna ham chiqibdi bozorga. Yaxshi. Bu qanaqa qarqinoqni bolasi? Qishki qarqin. Qishki? Ha. Seriy nima? O'zi seriy sarakaput. Nech pul bu bola poni? Ha, sotib oldingizmi? Nech pulga? 40 ming. Bitta ekanmi? 4 dedi. Hammasini olib, bittasini o'zimga olib qolganini sotib oldim. Qo'ldan qurtiyaptimi? Yeyapti. Hozir. Bitta qo'yasiz. Nima qush bolasi? Qarqinoq bolasi. Qarqinoq? Qurtiyapti. Ulug'bek akam uni yuzi qonab ketibdi-yu. Egasi kim? Uzr oyoq. Bu siznikimi? Sizni nimangiz bormi? U sizdan ham bormi bu narsa? Shu qanotlari ham. Yes, qonab yotibdi-yu. Yuzlari qizarib ketgan. Nima oldi bu? Yig'ilishni yapsang. Qayrog'i yo'q. Yo'q. Kanal donmiydi. Ha? Kanal ekan, don. Vaqt biyozor. Masxara, midor. Oqtomoq bulbul. Соловей, белошейка. Syomka qilmay qo'ya qoladi. Nega qushlaringiz? Ozgina eshitdim gaplaringlarni radioda. Ha. Lekin nima zakaz qilayotganinglarni eshitdim. Nimani? Ha? Nimani? Qo'la to'g'ri-da. Syomka qilmay. Yo, tegmang telefonim. Yo, men telefonimga tegmang. Siz bu bilan gaplashmasizmi? Telefoningizni o'chirib qo'y. Ne o'chiraman? Men hammani oldida. Qo'la-qo'llarni o'g'otdi. Inidan do'sti o'zingiz zakaz qilyapsiz. Qachon? Keltirib ham beraman. Qani polapon so'raganim. Sizdan so'radimmi polapon? Manda ham bor. Yo, to'xtang. Polapon. Joyida qo'yib beraman. Polapon sizdan so'radimmi? Ha? Yo, sizdan so'radimmi? Sizdan so'radimmi polapon? Qo'la-qo'llarni ham Yo, to'xtang, to'g'ri. O'zingiz zakaz qilyapsiz. Qani men zakaz qilganim? Menga ko'rsating. Kimdan so'radimmi? Keltirib beraman. Kimdan? Sizdan so'radimmi polapon? Sizdan so'radimmi polaponni? Yo, sizdan so'ramadim-ku men polapon. Uzr. Oybek, shuni shundoq oling. Eng chiroyli qushlardan bittasi. Oqtomoq bulbul. Nar.
Bunaqada baribir. A? Spokойно o'tiradi. Ha. Zarg'aldoni modasi. Samka evilga. По-моему, samka. Hofiz bulbuli. Ozuqalar. Opso juda ham qizdiryapti. Kabutarchilar kam, salqinga o'tgan ko'pi. Очень жарко. Juda ko'p joyni aylandik. Всех благодарю за внимание, уделенное время. Xonadoningizga fayz va barakot, yaxshiliklar bo'lsin. E'tiboringiz uchun tashakkur. İşlaringizga muvaffaqiyat. Brat, qo'ymaysiz. Men uzr so'rayman, ayrim izohlarga vaqtida javob bera olmayapman yoki umuman qaysilaridir javobsiz qolib ketyapti. Uzr so'rayman, imkon qadar harakat qilmoqdaman javob berishga. Я прошу прощения, некоторые комментарии иногда остаются без ответа, но это не значит, что я их не читаю. Всем спасибо. До новых встреч, друзья. Salomat bo'ling, qadrdonlar.